Make-up bu san'at. San'at esa professional yondashuvlikni talab qiladi. Bugungi mavzuyimiz professional kosmetik vositalar bilan tanishuv. Nega professional kosmetikalar boshqacha ishlaydi? Professional kosmetikalarni to'g'ri ishlatish vizajistning eng muhim ko'nikmalaridan biridir. Professional kosmetika bu oddiy do'kon mahsuloti emas. Ular dermatologik sinovdan o'tgan, tarkibidagi faol moddalar aniq dozada bo'ladi va bir-biri bilan uyg'un ishlaydi. Makiyajda eng birinchi bosqich yuzni namlantirishga yordam beradigan kremlar bilan boshlanadi. Krem terining asosiy himoya qatlami hisoblanadi. Ular namlovchi moddalar va antioksidantlarga boy bo'ladi. Professional krem terini himoyalaydi va makiyajdan zararlanmasligi uchun xizmat qiladi. Bizda keyingi bosqich baza bo'lib, uning asosiy vazifasi yuzdagi tonni uzoq vaqt saqlanib turishiga xizmat qiladi. U yuzni silliqlaydi va bo'ralarni vizual kichraytiradi. Bizda navbatdagi bosqich tonal kremlardir. Ular vizajistlarning asosiy ish quroli bo'lib, ranglarni tenglashtiradi va yuzdagi kamchiliklarni mutlaqo yopadi. Teringizga mos keladigan tonal rangni har doim bo'yin qismida sinab ko'rib, keyin xarid qiling. Pudra haqidagi ma'lumotlarni keyingi videolarimizda to'liq tushuntirib o'tamiz. Shuni yodda tuting, mahsulotlarni noto'g'ri ishlatish makiyaj sifatini buzadi. Agar har bir vosita o'z navbatida ishlatilsa, teri sog'lom bo'ladi, makiyaj esa mustahkam turadi. Men Feruza Kamilovna sizlarga to'g'ri makiyaj qilish texnikalarini o'rgatib boraman. Bundan oldingi va keyingi videolarimizni kuzatib boring.